Joriy yilning 27-mart kuni Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida xalq deputatlari tuman kengashining navbatdagi 71-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya majlisida tuman hokimi Sobir Xo'jametov, sektorlar rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar, tashkilotlar rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiyani xalq deputatlari tuman kengashi raisining o'rinbosari G'ulomjon Yeshniyozov ochdi va olib bordi. Sessiya kotibligiga 14-chi Paxtakor saylov okrugidan deputat Tamara Yusupova saylandi. Sessiyada dastlab Amudaryo tumanini ishsizlik va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish hamda sektorlar rahbarlari tomonidan mahallalarda ishlarni tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi masala yuzasidan sektorlar rahbarlarining hisobotlari tinglandi. Hisobotlarda sektorlar rahbarlari tomonidan aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratish, aholining huquqiy madaniyatini yuksaltirish, korrupsiyaning oldini olishga qaratilgan amaliy chora-tadbirlarni kuchaytirish hamda ushbu yo'nalishda tumandagi barcha korxona va tashkilotlar, mahallalar, ta'lim muassasalarida targ'ibot tadbirlarini o'tkazishga alohida e'tibor qaratilayotganligi qayd etildi. Xususan tuman hokimi 1-chi sektor rahbari Sobir Xo'jametov joriy yilda sektor hududida yashovchi 1565 nafar ishsiz aholining iqtisodiyot tarmoqlarida bandligini ta'minlash maqsad qilib olinganini ta'kidlab o'tdi. Shundan 45 nafar aholi hududiy investitsiya loyihalarini ishga tushirish hisobiga, 407 nafari xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish hisobiga, 1048 nafari qishloq xo'jaligi sohasida hamda 65 nafari qurilish sohasida ish bilan ta'minlanishi rejalashtirilgan. Tuman prokurori 2-chi sektor rahbari Aziz Ro'zmetov o'z hisobotida mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda sektor bo'yicha jami 1699 nafar ishsiz aholining, shundan 796 nafar ayollar va 532 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash bo'yicha mahallalar kesimida alohida dasturlar ishlab chiqilganini qayd etdi. Tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i 3-chi sektor rahbari Jamoliddin Yusupovning hisobotida o'tgan yil davomida sektor bo'yicha 6946 ta ish o'rni tashkil etilgani, shundan 39% dan ortig'i kichik biznes va xususiy tadbirkorlik hissasiga to'g'ri kelgani ta'kidlandi. Joriy yilda 3696 nafar ishsiz aholining iqtisodiyot tarmoqlarida bandligini ta'minlash rejalashtirilayotgani qayd qilinib, bu haqda deputatlarga batafsil ma'lumotlar berildi. Kun tartibidagi dastlabki masala bo'yicha tuman soliq inspeksiyasi boshlig'i 4-chi sektor rahbari Jahongir Rahimovning hisobotida ham Amudaryo tumanini ishsizlik va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish hamda sektor rahbari tomonidan mahallalarda ishlarni tashkil qilish bo'yicha belgilangan chora-tadbirlar xususida batafsil ma'lumotlar berildi. Sessiyada tuman hokimining birinchi o'rinbosari Kamiljon Aytboyev Saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan ijtimoiy yordamga muhtoj oilalarni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun zarur mablag' ajratish bo'yicha taklif kiritdi. Taklif deputatlar tomonidan muhokama qilinib, bir ovozdan tasdiqlandi. Sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala yuzasidan Amudaryo tumani adliya bo'limi boshlig'i Mansur Sadiqov axborot berdi. Axborotda qayd qilinganidek, bo'limga 2023 yil davomida jami 359 ta ariza va shikoyat kelib tushgan bo'lib, sudlarga 156 nafar fuqaroning manfaatida arizalar kiritilib, shundan 146 tasi qanoatlantirilgan. 18 ta davlat idora va tashkilotlarda o'rganishlar o'tkazilib, o'rganishlar davomida 2101 ta qonun buzilishi holatlari aniqlangan va bartaraf etilgan. Sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala yuzasidan Majburiy ijro byurosi Amudaryo tuman bo'limi boshlig'i vazifasini bajaruvchi Azizbek Tajiyev hisobot berdi. Hisobotda qayd qilingandek, 2023 yil davomida bo'lim ish rutuvida oldingi yil qoldig'i bilan jami 253.2 milliard so'mlik 28594 ta ijro hujjatlari kelib tushgan bo'lib, shundan 174.1 milliard so'mlik 13246 ta ijro hujjatlari tamomlangan yoki tugatilgan. 126.8 milliard so'mlik 8882 ta ijro hujjati amalda undirilgan. Bo'lim tomonidan undiriladigan jinoyat natijasida yetkazilgan zarar davlat boji, jinoiy va ma'muriy jarimalar, davlat foydasiga o'tkaziladigan olib qo'yilgan mol-mulklarni sotishdan tushgan pullarning 50%, ya'ni 3 milliard 520 million so'm mablag' temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan. Sessiya kun tartibidagi keyingi masala yuzasidan tuman suv yetkazib berish xizmati davlat muassasasi direktori Shukrullo Yusupov hisobot berdi.
Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 5-yanvardagi qaroriga asosan, har yili 1-aprelga qadar vegetatsiya davri uchun yakuniy iste'molchilar kesimida ekinlarni sug'orishga suv olish limitlari ishlab chiqilib, tasdiqlash uchun xalq deputatlari tuman kengashlariga kiritilishi belgilangan. Shunga ko'ra 2024-yil vegetatsiya davri uchun suv olish limitlari ishlab chiqilib, deputatlar e'tiborga havola qilindi va bu bo'yicha kengash qarori qabul qilindi. Sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala yuzasidan tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Ilhom Palvonov hisobot berdi. Hisobotda qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlardan foydalanish holatini o'rganish natijalari ma'lum qilinib, yerdan samarasiz foydalangan va yer ijara shartnomasi muddati tugagan xo'jalik subyektlarining yerlarini belgilangan tartibda tuman hokimligi zaxira yer fondiga qaytarish taklifi kiritildi. Shuningdek, tumanda 2024-yil hosili uchun jami 31274 gektar maydonga qishloq xo'jaligi ekinlarini joylashtirish rejalari hamda tomorqa va dehqon xo'jaliklari yerlaridan samarali foydalanish, mahsulot yetishtirish hajmini oshirish bo'yicha ko'rilayotgan choralar haqida ham ma'lumotlar berildi. Sessiyada shuningdek kengash vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham muhokama qilindi. Barcha masalalar yuzasidan kengash qarorlari qabul qilindi va shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi. Ezgulik, saxovat, mehr-oqibat va shukronalik timsoli bo'lgan muborak Ramazon oyida kishilarning ko'nglini ko'tarish, ularga hurmat va ehtirom ko'rsatish azaliy qadriyatlarimizdan biridir. Shunday qutlug' kunlarda yurtimizning barcha hududlarida ro'zadorlar uchun iftorliklar tashkil etilib, xayr-saxovat tadbirlari o'tkazilmoqda. Amudaryoda ham tuman hokimligi tomonidan iftorlik dasturxoni yozilib, eldagi yoshi ulug'lar, mehnat faxriylari, ijtimoiy ko'makka muhtoj aholi, ro'zadorlar taklif etildi. Nurota kafesida bo'lib o'tgan ushbu tadbirda tuman hokimi Sobir Xo'jametov, sektorlar rahbarlari, Hoji Ishon bobo masjidi imom xatibi Rajabboy Habibullayev, Boboristan bobo jome masjidi imom xatibi Haytboy Aytekovlar qatnashishdi. Iftorlik tadbirida tumandagi Hoji Ishon bobo masjidi imom xatibi Rajabboy Habibullayev ma'ruza qilib, ushbu fazilatli oyda amalga oshiriladigan savobli ishlar xususida keng to'xtaldi. Shu kunlarda kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj kishilarga xayr-saxovat ko'rsatish, nogironlar, bemorlar, yolg'iz insonlar hamda nuroniylar holdan xabar olishdek ezgu amallar ko'proq bajarilayotganligini aytib, ularning savobi haqida so'zladi. Bunday xayrli tadbirlarning tashkil etilishi Ramazon oyining mazmun mohiyatida mujassam bo'lgan odamiylik, inson shonini ulug'lash, yaxshilik va saxovat, tinch va osoyishta hayotni qadrlash, oila va mahallalarda mehr-oqibat, o'zaro hurmat muhitini mustahkamlash kabi ezgu fazilatlarni o'zida namoyon etadi. Ta'kidlanganidek, muqaddas islom dinining asosiy ulug' rukunlaridan biri Ramazon oyidagi roza ibodatidir. Alloh taolo bandalar uchun har ikki dunyo saodatini ko'zlab, bu ibodatni islomning ulug' farzlari qatoriga qo'shgan. Ramazon ro'zasi Hazrat Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilganlardan so'ng hijratning 2-yili Shabon oyida farz qilingan. Ramazon ochlik, tashnalik, nafsni qiynash bilan Alloh taologa qurbat, taqvo hosil qilinadigan buyuk oydir. Hoji Ishon bobo masjidi imom xatibi Rajabboy Habibullayev bu muborak oyda qilingan xayrli, savobli ishlarga boshqa oylardagidan ko'proq ajru savoblar berilishini aytib, shu kunlarda ilm ma'rifatni boyitish bilan shug'ullanish hamda yordamga muhtoj insonlarga xayru ehson qilishni ko'paytirish fazilatli ishlardan hisoblanishini ta'kidlab o'tdi. Iftorlik dasturxoni atrofida mamlakatimizdagi o'zgarishlar, bunyodkorliklar, xalqimiz farovonligini ta'minlash yo'lida ko'rsatilayotgan g'amxo'rliklar tilga olindi. Shuningdek, so'nggi yillarda turli sohalarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, milliy qadriyat va an'analarimizning yosh avlod tarbiyasidagi o'rni, ahamiyati singari mavzularda ham dildan suhbatlashildi. Tadbir so'ngida keksalar duoga qo'l ochib, yurtimizga tinchlik, xalqimizga farovon hayot, ezgu va xayrli ishlarga bardavomlik, har bir xonadonga fayzu barokat tilashdi. Hamda ko'rsatilgan hurmat-ehtirom uchun mas'ullarga minnatdorchilik bildirishdi. Mana bugun tumanimiz hokimligi tomonidan tumanimizda joylashgan Nurota kafesida qariyalarimiz, nogironlarimiz va muhtoj oilalar uchun iftorlik tashkil qilib berildi. Hammangizning tutgan ro'zalaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin.
Hemmesine hanedanlarımızda tınçlık, hatırcamlık, tatlılık, ailevi tatlılık tüleymen. Şu fırsatten faydalanıp Tuman Hakimliğe, Mahalle Cemgarması'na, Nurani Cemgarması'na hem de Tuman Hatun Kızlar Komitesi mesullerine öz minnettarçılığımı bildiremem. Ramazan ayda hemmenin kanda izgü niyetleri olsa hemmesine royapka çıkışa tilektaşma. Teşkilatçılara katta rahmet. Bu Roza ayı hakikaten bana bir Nauruz, Paklanç ayına turu geldi bilgi hemme. Bunlara hemmenize yenge yılımızda bir ambatlar olsun. Dikkancılıklara bereket versin. Sularımız mol olsun. Hemme niyetlerine yetiversin. Yıldan yılga köp rozalarını yetkizsin rozalarga. Bayramlarga yetkizsin. Sağlık amamlık olsun.